Yo por ti me tiro toda la vida. Trépate, actívate, así cálate, que te quiero ver. Te bajo a recoger, está con mi mujer, está con mi mujer, está con mi mujer. Esta noche la pasamos bien, conmigo no te quieren ver. Dime qué es lo que quieres hacer, esta yo te voy a romper. Esta noche la pasamos bien, conmigo no te quieren ver. Singapur amaliyotdan oldingi holatimiz: bemorimiz 33 yoshda edilar, ko'zlarini holati выраженный, ortiqcha грыжа lari bor edi, складка lar umuman rivojlanmagan edi, прям nol holatda edi, yoshlariga yosh qo'shib turuvdi va ko'zlarda toliqish hissiyoti bor edi. Ko'zlarda ozgina asimetriya bor, o'ng ko'zlari kattaroq chap ko'zlariga nisbatan. Biza bularga nisbatan chuqurroq складка lar yasab berganmiz, ortiqcha to'qimalardan olib tashqi угол larni ko'targanmiz va 7 kunlik holatda mana shunaqa natijaga erishdik. Ko'rib turibsizlar, qanaqa chiroyli natija bo'lgan, izlarimiz уже sezilarsiz holatda, qanaqa аккуратно bityapti. Chap ko'zimizda shishlarimiz ozgina ko'proq, ular ketgandan keyin mana bunaqa holatga keladi ko'zlarimiz. Boshlang'ich natijamiz juda chiroyli holatga keldi. Bu bizani bor yo'g'i 7 kunlik holatimiz, 2-3 oyda bundan ham chiroyli bo'ladi. Natija yoqdimi sizga? Yoqdi, rahmat. Salomat Qo'lingizdan bo'ling. ko'rmasin. Sizlar ham hoziroq kadrlarni ko'ringlar, reaksiyadan qoldiringlar va albatta shunaqa operatsiyalar kerak bo'lsa, qabulimizda kutamiz. Trépate, actívate.